Bir-biriga bog'liqligi bor, o'shaning uchun o'tgan darslar to'g'risida man ma'lumot olmoqchi edim sizlardan. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom. Ustoz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum va rahmatullohi va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Yaxshimisizlar? Xudoga shukur, o'zingiz yaxshimisiz, charchamasdan? Ha, rahmat, rahmat, alhamdulillah. O'tgan darslar to'g'risida bilmoqchi edimda, chunki dars qilyapsizlarmi, yo'qmi? Menimcha dars qilmayotganga o'xshaysizlar-da. Dars qilganda savollar paydo bo'ladi, o'sha boyagi nuqtalar to'g'risida, o'sha eng to'g'risida yo o'sha o'tilgan darslar to'g'risida baribir o'ziga yarasha mana buni nozik taraflari bordi, o'shalarni hech kim so'rayotganim yo'q, hech kim menga ma'lumot ham tashlayotgani yo'q. Shunga bilmoqchi edim. Savollar bormi? Men qilib ko'rdim, lekin o'zimni ko'nglim to'q bo'lmadi. O'shaning uchun qanaqadir to'liq yaxshilab topib keyin tashlayotgandim-da. Chiqdi. Yo'q, mana mashina o'zi bor-ku, mashina o'zi shu izlanishda endi bu masalan o'zingiz buni oxirigacha yeta olmaysiz. Shunga agar murojaat qilsangiz, men o'shani yana ham batafsil tozaroq o'sha boyagi osonroq yo'llarni o'rgatardim. Osonroq men prosta anaqa sal qalinlik qildimi deyapman. Menimcha o'sha ingichkaligiga ham bog'liqmi deb bildim. Anaqani mana shu botirayotgan narsa o'zi men sal qalinroq narsa qildim shekilli deb o'ylayapman. Balkim. Balkim. Lekin o'sha go'rtni boyagi anaqasi joyi bor-ku, yoqadigan joyi, o'sha joyi o'sha injektor anaqasiga o'xshaydi mana. Ha. To'ntoq joyiga o'xshaydi, o'shan bilan go'rtni cho'pi bilan ham qilsa bo'ladi. Go'rt cho'pini o'sha orqa tomoni bilanmi yoki ana jigari yonadigan tomoni bilanmi? Yonadigan tarafi bilan-da. Ha, tushunarli. Dumaloq to'ntoq bo'ladi-ku, boyagi tarafi to'rtburchak bo'lganda ozgina noqulaylik keltirishi mumkin, dumaloq joyi yaxshi. Ha, tushunarli. Ha, tushunarli. Keyin mana qarang. Mana bu yerda to'qishga ishlatiladigan mana moslama bu. To'g'rimi? Ha, kruchok. Ha, u ham zo'r. Mana shu kruchok ham zo'r. Mana kruchokning bir tarafi, mana bir tarafi, mana bir tarafi o'tkirroq. Bu tarafi sal kattaroq, lekin formasi boshqacha.